savol erkak yo ayolning sochi qoshi yoki kipriklari to'kilsa ularni ektirish joizmi javob alhamdulillah soch qosh va kiprik ekish amaliyoti bizga ma'lum bo'lishicha inson tanasining bir qismidan soch tolalarini olib boshqa qismiga ko'chirish orqali amalga oshiriladi agar soch qosh yoki kiprik muayyan bir kasallik tufayli yoki irsiy ya'ni qonida avlodida bo'lgani uchun yoki bundan boshqa sabablarga ko'ra to'kilgan bo'lsa davolanish maqsadida ularni ektirish joiz bunga arfaja ibn as'addan rivoyat qilingan hadis dalil bo'ladi arfaja aytadi johiliyat davrida kulob jangida burnim kesildi shundan keyin kumushdan burun yasatib oldim biroq u yiringlab yomon hid chiqara boshladi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam oltindan burun yasatib olishimga buyurdilar endi imom buxoriy va muslim ibn masud roziyallohu anhudan rivoyat qilgan vashm qiluvchi va ve vashm qildiruvchi qosh teruvchi va terdiruvchi hamda husn uchun tish orasini ochuvchi allohning yaratganini o'zgartiruvchi ayollarni alloh la'natlasin degan hadisiga kelsak ki imom navaiy rohimaulloh ushbu hadisni sharhlab shunday deydi husn uchun tish orasini ochuvchi ya'ni chiroy talabida allohning yaratganini o'zgartirib tishlari orasini ochuvchi ayol hadisda mazkur ishni chiroy talabida qilish haromligiga ishora qilinmoqda ammo davolanish yoki tishdagi bir aybni ketkazish uchun tish orasini ochishga ehtiyoj tug'ilsa buning ziyoni yo'q demak inson tanasidagi noodatiy ko'rinishni ketkazish maqsadida undagi ortiqcha a'zoni olib tashlashi yoki noqis bo'lgan a'zoni qo'shishi joiz bo'lib bu allohning yaratgan xilqatini ko'rinishini o'zgartirish sanalmas ekan islom fiqhi akademiyasi hijriy bir ming to'rt yuz yigirma sakkizinchi yil jumadul Ula oyining 24 to'rtinchi va 29 to'qqizinchi kunlari milodiy 2007 yil iyun oyining to'qqizinchi va 14 to'rtinchi kunlari malayziya davlatida plastik jarrohlik amaliyotiga bag'ishlangan 18 sakkizinchi yig'ilishida quyidagi qarorga keldi plastik jarrohlik amaliyoti quyidagi holatlarda joiz bo'ladi a tanani yaratilgan paytdagi asl holatiga qaytarish maqsadida zero alloh taolo darhaqiqat biz insonni eng go'zal ko'rinishda yaratdik deb aytgan b tana a'zolari odatda bajaradigan vazifani tiklash maqsadida v tug'ma ayblarni to'g'irlash maqsadida masalan ikkiga ajralgan labni o'ta qiyshiq burunni hollarni ortiqcha barmoq yoki tishni bir biriga yopishib qolgan barmoqlarni agar bular insonga moddiy yoki ma'naviy zarar keltirsa plastik jarrohlik amaliyoti bilan tuzatish joiz g kuyish avtohalokat kasallik va bundan boshqa ofatlar natijasida keyinchalik paydo bo'lgan ayblarni tuzatish maqsadida masalan ehtiyoj <laughs> tug'ilgan joyga teri tikish yoki yamash ko'krak butunlay yo'q <laughs> bo'lib ketsa asl holatiga qaytarish yoki <laughs> ko'krak hajmi kichik yoki <laughs> katta bo'lsa qoniqarli ko'rinish <laughs> hosil bo'ladigan darajada qisman o'zgartirish uchun plastik jarrohlik qildirish joiz shuningdek soch to'kilish holatida soch ektirish xususan ayol kishilarga ruxsat shayx ibn usaymin rahimahullohga quyidagicha savol yo'llangan edi soch to'kilish dardiga duchor bo'lgan odam boshining orqa qismidan soch tolalarini olib to'kilgan qismiga ektirishi joizmi shayxning javobi quyidagicha bo'ldi ha joiz chunki bu ish tanani alloh taolo yaratgan asl xilqatiga ko'rinishga qaytarish va undagi aybni ketkazish hisoblanadi alloh taolo yaratgan xilqatga qo'shimcha narsa qo'shish yoki go'zallik talabida uni o'zgartirish emas balki inson o'zidagi kamchilikni to'ldirish va aybni ketkazish durust sanaladi uch kishi haqida aytilgan hadis ko'pchilikka ma'lum bo'lsa kerak ularning biri kal bo'ladi farishtadan alloh taolo unga soch ato etishini so'raydi shunda farishta uni silaganda alloh aza vajalla unga go'zal soch ato etadi bundan inson tanasidagi aybni ketkazish maqsadida sa'y harakat qilishi joizligi kelib chiqadi bir insonning soch tolalarini olib boshqa insonga ekish haqida islom qa veb sahifasi ulamolaridan so'rashganda quyidagicha javob berishgan zohiridan ekilajak soch tolasi insonning o'z tanasidan olinishi yoki boshqa inson tanasidan olinishi o'rtasida farq yo'q ikkisi ham joiz eslatma soch qosh yoki kiprik ekish yuqorida aytib o'tilganidek inson ko'rinishiga salbiy ta'sir qiladigan yoki noqulaylik keltirib chiqaradigan holatlarda joiz bo'ladi ammo noodatiy ko'rinish hosil qilmaydigan yoki noqulaylik tug'dirmaydigan darajada to'kilgan bo'lsa u holda bu ishga qo'l urmay alloh azza va jalla nasib qilgan miqdorga qanoat qilish maqsadga muvofiq vallohu alam ushbu fatvoni tayyorlashda islom veb va islom qa veb sahifalaridan foydalanildi